Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Sirdaryo viloyatida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan dolzarb 40 kun profilaktik tadbirlari doirasida pirotexnika buyumlarining qonunga xilof muomalasini oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari olib borildi. Samarqand viloyatida ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 31 yilligi munosabati bilan zakovat intellektual o'yini bo'lib o'tdi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Farg'ona viloyatida zo'ravonlikka qarshi 16 kun nomosida tashkil etilgan kampaniya davom etmoqda. Andijon viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamkorligida jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquq buzarliklarini oldini olishga qaratilgan dolzarb 40 kun profilaktik tadbiri davom etmoqda. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.